kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 70 test 48 sakkiz x va yetarli miqdordagi Y6 reaksiyasidan 72 ikki gramm x igrk ikki olindi ho'p k bilan Y6 reaksiyaga kirishgan va X Y2 olingan demak bu reaksiyani tenglashtiramiz reaksiyani tenglashtirish uchun bu yoqqa 3 qo'yadigan bo'lsam bu yoqqa yam uch qo'yaman endi bundan 48 sakkiz ishtirok etgan 48 sakkiz ishtirok etgan va hosil bo'lgan modda 72 ikki hosil bo'lgan modda 72 ikki ushbu moddani massasini topish uchun igrk oltini ayirishim kerak 72 dan 48 ni. bunda 24 kelib chiqadi 24 kelib chiqadi demak ushbu 24 va 48 dan foydalanib atomlarning bir biriga massa nisbatini topish mumkin bu yerda ko'rib turibmiz uchta atom ishtirok etyapti ta x atomi bu yerda esa 6 ta ishtirok etyapti demak bitta x ga ke to'g'ri keladigan massa demak 16 chiqyapti. A bu yerda esa bitta x ga ke to'g'ri keladigan massa 24 ni 6 ga bo'ladigan bo'lsam 4 chiqyapti lekin bu 4 16 olti bularni haqiqiy massalari emas chunki reaksiyada ishtirok etgan massa bu bizarga haqiqiy massalar ham kerak emas shunchaki nisbat kerak demak to'rtga bir nisbatda mana bu xni massasi kdan to'rt marta kattaroq shuni bilishimiz mana bu tenglamada uh, y sakkiz va kni reaksiyasidan qancha uh, k igrk uch hosil bo'lishini topishimiz uchun yetarli bo'ladi hop bu modda x bilan reaksiyaga kirishadi va x y uch tarkibli moddani hosil qiladi bu reaksiyani ham tenglashtiramiz tenglashtirish uchun bu yerga 8 qo'yaman bu yoqqa esa 3 qo'yaman x ning yoniga esa 8 qo'yaman demak mana bu yerdagi x ning massasini mana bu yerda chiqqan nisbat bilan olib ketaveramiz 4. demak 4 y esa 1 edi 4 ga 3 ni qo'shsam 7. demak 8 ga ko'paytiraman 50 6 bo'ladi demak bu Ha, bu yerda esa bizga y ni qiymatini 1 deb olamiz 8 ta y 8 bo'ladi va 3 ga ko'paytirsam 24 bo'ladi demak 24 dan 56 hosil bo'ladi reaksiyani sixiometriyasiga ko'ra reaksiya bo'yicha 24 to'rt grammdan 56 olti hosil bo'ladi lekin 96 ishtirok etgan reaksiyada mana bu moddadan 96 sidan demak qancha hosil bo'lishini proporsiya orqali topamiz bu yerda demak ikki yuz yigirma to'rt chiqadi bu demak a javob